Ushbu she'r Abduvosiq Hoji ota Vahobov xotirasiga bag'ishlanadi. Hali ko'p dunyoning xurjunida she'r, ko'ngillarda mehr bor ekan toki. 4 ta fasl bilan bizni ona yer hayratga solgani yolg'onmi yoki? Bolalik xotiri tugamas mavzu, tilimning ostida erigan oqqand, otamning maktabga ketishlari yu uyga qaytishlari, uni uzoqdan payqagan farzandlar sevinchini ko'r. Umrim go'zallashdi o'sha bo'yoqdan, o'sha lahzalardan qalbim yorishur. Suv ichkim keladi o'sha buloqdan. Gohi yomg'ir yoqqan, gohi qor yoqqan, goh quyosh qizdirgan, goh mezon uchgan. Ko'chaning boshida kitob qo'ltiqlab turgan otamizga ko'zimiz tushgan u damlar. Dunyoda bormidi qayg'u? Bormidi odamlar ichida kudurat? Bilmadim. Biz uchun eski maktab u doska va partalar bor edi faqat. Boshu adog'i yo'q tunlar bor edi. Chiroq yoniq edi, bedor muallim. Baho qo'yayotgan qo'llar bor edi. Unga taqlid qilib, mening qo'llarim faqat o'z umrimni baholashga shay. Xato bo'lib chiqsa tutgan yo'llarim, bekasin topmasa uzgan gullarim, yuzimga shapaloq tortar ayamay. Va yodimga tushar qattiq qo'l ota, hamda tizza bo'yi bo'lib yoqqan qor. O'sha yil ko'mirga zor edi maktab, o'sha ko'mir esa uyimizda bor. O'sha yil notavon sanadi kimdir, tadbirin kulgiga oldi xotamning. Toqish tugaguncha maktabga ko'mir tashib ketganini ko'rdik otamning. Tanish taft kelardi xonalardan, tanish cho'g' yonardi pechkalarida. İlk bor sevinganman, darsda bolalar palto va bosh kiyim yechganlarida. Bu pechka o'chmagay, tugamagay cho'g'. Yo'q, axir bu otash otamning kafti. Men hanuz qo'msayman pechkalariga otam ko'mir solib qo'ygan maktabni. Qor yoqqan tonglarda maktabga tomon ilk bor iz tushirgan ota qadamlar. Uydan maktabga ko'mir tashigan beg'ubor odamlar, sodda odamlar. Ha, o'sha kezlarda tuyardim faxr, navnihol vujudim to'lgan g'ururga. Otam pechka yoqqan xonada axir ustoz mehr bilan qo'l urdi bo'rga. Bolalar qunt bilan yozdilar insho, so'ng she'rlar aytardik hammamiz birga. A'lochi bir qizga edim mahliyo, shuni aytolmadim hali ham unga. Xayol ovulimga qalin yog'ar qor, muallim boradi qo'lida chelak. Chelakning ichida to'la ko'mir bor. Ota, bu dunyoga ko'p ko'mir kerak. Toki erisinlar muzlagan dillar, shafqat kirsin ko'ngil xonalariga, ilm pechkasini yoqib bersinlar otalar qunishgan bolalariga. Boshu adog'i yo'q tunlar bor edi. Chiroq yoniq edi, bedor muallim. Baho qo'yayotgan qo'llar bor edi. Unga taqlid qilib mening qo'llarim faqat o'z umrimni baholashga shay. Yo'q, savol beraman, kimni qutqardim? Yurish turishim-ku xuddi otamday. Men ham kitob tutdim, savod chiqardim. Ey xalqim,
Men ham bir ustozman bolalaringga, menda ham oqyapti axir o'sha qon. Ta'limi sovigan pechkalaringga o'zimni qalagim kelar nogahon.